Suv oqar. Suluv. Shirinmikan? O'zi. Dadasi? E xot a ma tik a a. Dadasi, Orzu Burgerda moxitocha, pizzacha, jononcha bilan nima qilyapsiz? Ana pitsa yeyishga kelandi xotin. Noto'g'ri. Pizzani man buyuraman hozir. Qani, boshlanglar. Siz ana pizzani yeng, qolganini man yeyman, Feruzaxon. Man bunchani yeyolmayman. Yo yedirib qo'yaymi yo? Yo'q, yeyman. Boshlang, boshlang. Yeyishga yeyman xotin. Bilasan-ku, mani oshqozonimda язва si bor. Bilayotganingiz-ku, beraka pizzachani urib o'tiribsiz. O'lmaysiz, yeng. Tez tez. Lekin bu zo'r ekan. Joyda u yagona. Yana kelasizmi? Yo'q, xotin, kechir, qaytib kelmayman. Orzu Burger narsalar yaxshi degan uchun kelgandim. Man olib kelingda. Hay, bu safar sani olib kelaman xotin. Manzil esingdan chiqmasin. Jondor tumani, prokuraturani yonida. Orzu Burgeri 4-filiali. Yangacha, man ketsam maylimi? Tur, yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Haqiqatan ham tur, yo'qol, ko'zimga Yo'qol! ko'rinma. Yo'qol. Har kuni soy bo'yidan ul go'zallik.